SSSR davrida tafakkur tarzi shakllanib bo'ldi odamlarlar. 70 yillik o'sha hukmronligi, SSRning Sovet hukmronligi deylik, Sovet mafkurasi deylik o'sha xalqni tafakkurini, fikrlash yo'sinini ma'lum bir qolipga solib qo'ygandan keyin o'sha inersiya hali ham davom etyapti. Mana siz yangicha tafakkur haqida gapiryapsiz. Haqiqatan ham jamiyatni faqat yangicha tafakkur bilan o'zgartirish mumkin. O'shaning natijasida siz aytganingizdek, jamiyatimizdagi yoki mamlakatimizdagi ijtimoiy munosabatlar ham, boring yana siyosiy munosabatlar ham, siyosiy holat ham, keyin pravart natijada xalqning farovonligi, mamlakatning iqtisodiy kuch-quvvati o'shaning natijasidagina ortadi. Endi yangicha tafakkur deganda bu juda og'ir masala. O'zingizdan qolarga yo'q, Abdulaziz aka. Gap nimada? Men yaqinda bir kitob varaqlab ko'rdim. O'shanda jamiyatda tub burilish bo'lishi uchun avlodlarning ma'lum almashinuvi talab qilinar ekan. Bu siz endi o'sha siz aytganingizdek, oldingi mafkura ta'sirida shakllangan dunyoqarashi qotib qolgan aholini o'zgartirish dargumon. Uning qarashlarini, uning dunyoqarashini o'zgartirish dargumon. Buning uchun baribir o'sha yangicha tafakkur joy topishi uchun yoki shakllanishi, rivojlanishi, yana ham yuksakroq pog'onaga ko'tarilishi uchun jamiyatda yangi avlod yuzaga kelishi kerak. Agar bugungi kundagi mana shu jamiyatimizning ijtimoiy manzarasiga nazar soladigan bo'lsak, keyingi 30 yil davrida yetishib chiqqan yoshlarning dunyoqarashi, tafakkuri boshqacha ekanligiga guvoh bo'lamiz. Va men o'ylaymanki, qarangda, ma'lum bir 10, 15 yil, 15 yildan keyin jamiyatimizdagi menimcha holat ham siz aytganday shu tafakkur tarzi ham butunlay xudo xolasa boshqacha bo'ladi deb o'ylayman. To'g'ri, demak, siz aytmoqchisizki, hozirgi avlod boshqaruvda bo'lgan shu SSRdan qolgan amaldorlar ketish kerak deyapsiz. Yangi kelish, yangi odamlar kelish. Endi bu tabiiy jarayon, ertami kechmi bugungi kunda yuqori doiralardagi o'sha rahbarlar, o'sha Sovet davrida shakllangan o'zimiz tengi odamlar ham ertami kechmi tabiiy qonunlar va boshqa avlodlar almashuvi natijasida yangi mansabdorlarga o'z o'rnini bo'shatib beradi va mening umidim ko'proq ana shu mansabdorlardan va yana baribir kelajakka odamzod katta umid bilan qaraydida. Javohirlar Nehruni juda yaxshi gapi bor, odamzodning nigohi deydi kelajakka yo'nalgan deydi. Odamzod oldinga qaraydi deydi, orqasiga qaramaydi deydi. Bu bilan aytmoqchiki, demak, insoniyat o'zining tarixi davomida muttasil ilgari salar rivojlanib boradi. Va bu rivojlanishdan biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi, O'zbekiston ham chetda tura olmaydi. Binobarin, yaqin kelajakda o'sha tafakkurdagi avlodlar almashuvi natijasida hozirgi masalan respublikamizdagi yoki butun dunyodagi ijtimoiy siyosiy o'zgarishlar, boring yana odamzod tafakkuridagi o'zgarishlar natijasida bizda ham yaqin kelajakda tub o'zgarishlar ro'y berishiga mening ishonchim komil. Endi masalan, u yangi avlod kelsa, aksariyati shu hozirgi amaldorlarni bolalari, nevaralari shular keladi hokimiyatga. Endi bu ham bu gapingizda ham jon bor. Ular kelishi ehtimoli ham juda katta. Ayniqsa bizning sharoitimizda, lekin hozir globallashuv degan gap bor, o'zingizdan qolar gap yo'q. O'sha dunyo miqyosida globallashuv yoki axborot almashinuvi yoki mana keyingi paytda juda ham keng udum bo'lgan, keng tarqalgan, hattoki olis qishloqlargacha yetib borgan internet tizimi, axborotlarning almashinuvi, yangiliklarning zudlik bilan masalan yetib kelishi. Mana shu tarzda men endi shu umid qilamanda. Endi vaziyat hamisha mana shunday bo'lib qolmaydi, mumkin emas bunday bo'lib qolishi va keyingi paytda mana e'tibor beryapman, maxsus maktablar tashkil bo'lyapti. Maxsus maktablarda chuqurlashtirilgan bilimlar berilyapti. Yoshlarga, maktab o'quvchilariga, oliy o'quv yurtlarining talabalariga, hattoki chet eldan kelgan
domlalar, o'qituvchilar dars beryapti, chet ellik, ingliz masalan, amerikalik, angliyalik o'qituvchilar dars beryapti. Ana shularning dars ber qolaversa, yana ham muhim bir jihat bor. Ko'pgina yoshlarimiz chet ellarda ta'lim olyapti. Ko'p yigitlar mana Xitoyda, Yaponiyada bilim olayotgan va yigit qizlar bor. Yevropa davlatlarida, Amerikada o'qiyotgan bilimlar bor va ertami kechmi ana shu bilimdon, zamonaviy bilimga ega, dunyo qarashi tamomila boshqacha, yangicha tafakkurga ega bo'lgan yoshlar hokimiyatdagi o'sha yuqori mansablarni ham egallaydi deb komil ishonch bilan aytish mumkin. Masalan, internet haqida gapirdingiz. Ijtimoiy tarmoqlarda hozir shu ommani tafakkurini shakllantiradigan odamlar bor. Shu odamlardan biri Jahongir Mamatov. Ha, Amerikada hozir istiqomat. Amerikada sobiq deputat. Ha, sobiq xalq deputati, sobiq jurnalist, sobiq demoqchi, jurnalist yozuvchi ham sobiq bo'lmaydi. Albatta. Bu odamni Jahonnoma degan blogi bor. Minglab unga yozilgan uni tarafdorlari bor. Shuni tinglab kelyapti. Ha, xabar bor. Ha. Qisman xabarim bor. Ha. Undan tashqari Jahongir Mamatov yozuvchi sifatida ham yuzlab asarlar yozgan. Yuzlab. U asarlarni hozirgi omma masalan o'qiy olmaydi. Chunki ular internetda bor, lekin o'quvda yo'q. Siz Jahongir Muhammadni bironta bir kitoblarini o'qigansizmi? Jahongir akani shu deputatlik faoliyati haqida yozgan bir kitobini o'qidim, uni internetdan o'qidim, siz aytganingizdek. O'sha joyda o'sha 90-yillarda bo'lgan voqealar tilga olinadi ko'proq. Ayrim masalan Erkin Vohidovlar tilga olingan O'zbekiston xalq shoiri. Endi Oshkoralik qo'mitasining boshlig'i bo'lgan men o'sha paytda Erkin aka, Erkin Vohidov. Va menimcha Jahongir Mamatov o'shanda Erkin akaning qo'lida ishlagan, birga ishlagan, yanglishmasam. Erkin akaning mo'vini bo'lgan. Ha, Erkin akaning demak mo'vini bo'lgan ekan. Ha, esimga tushganday bo'ldi. O'shanda o'qiganman. Endi Jahongir Mamatov haqiqatan ham juda jasoratli jurnalist. O'sha davrda yo'q tilga tushgan va hali hamon siz aytganingizdek shu internetdagi yirik figuralardan biri deb bilaman men ham. Endi uning asarlarini keng xalq ommasi o'qiy olmayotgani albatta bu achinarli holat. Lekin aholining ma'lum bir qismi ulardan xabardor ekani, siz aytganingizdek o'sha o'qiyotgani va Jahongir akaning tarafdori ekanligi ham odamni qaysidir ma'noda quvontiradi baribirda. Masalan, Jahongir akani IAK degan juda tanilgan kitobi. Ha, kitobi bor. O'zbeklar va o'zbeklar. Oq saroy sirlari. 6-etaj. Zehniyat jumbog'i. Qatag'on, 6-etaj va hokazo. Ko'p. Publitsistikasi ham bor. Bunaqa odamlar yana masalan negativ. Ulug'bek Ashur. Ha, bu ko'rsatuv ham juda yaxshi. Ha. Yaxshi munosabat bildiradi mamlakatimizdagi voqealarga. Albatta. Haqqoniy, xolis munosabat bildirishga harakat qiladi Ulug'bek Ashurov ham. Negadir oktyabr qaysidir sanasidan keyin negativ chiqmaydi deganday qipti. Nazarimda bu vaqtinchalik bo'lsa kerak, nega deganda u uni kasbi, odam o'zi o'rgangan kasbini qilmasa, bu qandaydir bir har bir insonning zimmasiga yuklatilgan mas'uliyat bordi. Deylik, o'sha Ulug'bekning zimmasiga ham mana shunday ko'rsatuvlar tayyorlash yuklatilgan va uni o'ylaymanki, hali yana davom ettiradi. Va uni ko'plab qiziqarli shu ko'rsatuvlarni guvoh bo'lamiz. Mana siz chet eldagi yaxshi yozuvchilar, jurnalistlarni tilga olib o'tdingiz, Jahongir Mamatovni masalan, Jahongir akani. Keyin men yana biladiganlarim bor. Hozir Hamid Ismoiliy bor, BBC'da ishlaydigan. Roman, qator romanlar yozdi Abdulla Qodiriy haqida. Anchagina mana Xoldar Vulqon shoir. Keyin tarjimonlar bor yaxshi, Sharif Ahmedov bor. Yevropani qaysidir davlatida Sharif Ahmedov
tercüme bilen şugunaladı ve güzel tercümeler kıladı. O Halil Jubran'ı bir yakış kıssasını tercüme kıldı. Kola verse Andrei Platonov yakış bir kıssasını, Joan kıssasını Özbek tiliga tercüme kıldı. Bugünkü günde Özbek yazıcı ve şairleri dünya boyunca saçılık bitti deyişimize mümkün de. Bana Türkiye'de Muhammed Salih var. Juda katta şair. Uning she'riyati maktab darsliklariga kiritilganini eshitib men juda xursand bo'ldim. O'zbek adabiyoti, xususan o'zbek she'riyatining rivojini Muhammad Solih she'riyatsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. U siyosatchi ekanligi u o'ziga, lekin ijodkor sifatida, shoir sifatida u xalqimizga, boring yana siyosatchi sifatida ham xalqimizga juda ham zarur shaxslardan biri hisoblanadi. Turkiyada keyin Islom Hamro bor. Uni ham yaxshigina romanlari bor, u ham nohaq hukm qilinib qamoq jazosini o'tagan Islom Xolboy deng. Islom Xolboy kechirasiz. Hamrod vardim. Ha, Islom Xolboyni tanazzul. Ha. Tuzoq, tanazzul, tuzoq romani. Bo'lgan, bo'lmagan romanlari bor, tarqalib ketdi. Ha, ular ham internetda tarqalgan, siz aytmoqchi, keng bizda keng xalq ommasiga yetib qarigacha yetib kelgani yo'q. Shu jihatdan haqiqatdan ham xalqning asosiy qismi, asosiy omma haqiqatdan bexabar ekanligi ham qisman odamga alam qiladi, Abdulaziz aka. Men aytmoqchimanki, bu internetda ma'lumot juda ko'p. Lekin bularni saralab, kerakligini olib, shu aqlni shakllantiradigan, tafakkurni shakllantiradiganlarni o'qiydiganlar kamda, shu internetda ham kam, chunki ko'p yozilgan. Internetda ozgina yozilsa-yu, shu 2 daqiqada o'qisa shun bilan tamom. Ularga qolsa endi ijtimoiy tarmoqlar degan keyingi paytda bir atama ibora paydo bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlar, men ham hali kirganimga ko'p bo'lgani yo'q. Lekin siz aytganingizdek, agar shu ijtimoiy tarmoqlarni birov ko'zdan kechiradigan bo'lsak, odamni ko'nglini qondiradigan darajada emas-da, o'sha masalan mamlakat hayoti uchun, masalan mamlakat iqtisodini rivojlantirish uchun yoki xalqning tafakkurini yuksaltirish uchun nima zarur? Nimalarga e'tibor berish kerak? Yoki masalan mamlakatni jadal rivojlantirish uchun biz nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Yoki demokratik keng quloch yoyish uchun nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Mana muhim xalq hayoti uchun, har bir inson uchun muhim mana shunday masalalar bor. Lekin siz aytganingizdek, nazardan chetda qolyapti-da ijtimoiy tarmoqlarda mana shu bu masalalar ko'tariladiganlar bor, aytadiganlar bor, lekin e'tibor sust o'shanga. O ijtimoiy tarmoqlar ham odamlar uchun bir ermak vositasiga aylanib qoldi-da. Shu qiziq shov-shuvga o'ch, shu ommaga xos, olamonga xos shu xususiyatlar shu ustuvorlik qilayotgani odamga qisman alam qiladi albatta. Endi yana ijtimoiy tarmoqlar haqida gapirsak, Safar Bekjon degan bloger bor. Uni ham juda ko'p tarafdorlari bor. Ha, uni ham xabarim bor. Safar akani ham sahifalarini iloji boricha kuzatib borishga harakat qilaman. U ham shu iloji boricha haqiqatni xalqqa yetkazishga harakat qiladi. Ayol turmush o'rtog'i ham yonida menimcha. Ko'pincha turmush o'rtog'ining sahifasida ham ko'p narsa ko'rib turaman. Safar akani ham jasoratiga qoyil qolaman. Menimcha bir ikki tazyiqlar bo'ldi. Endi haqiqat baribir shu haqiqatni egishga urinadigan kishilar bo'lar ekanda. Lekin o'sha tazyiqlardan qat'iy nazar ularga e'tibor bermasdan Safar aka hamisha astoydil, hamisha shu haqqoniylar o'sha yirik miqdorda xalq mulki o'g'irlangani, masalan, birinchi prezident davrida-da o'sha hukmronda yuqoridagi shaxs, birinchi shaxslar yoki birinchi o'rinda turadigan shaxslar tomonidan yirik miqdorda xalq mulki o'g'irlanganini mavzusini Safar aka muttasil ko'tarib kelyapti, buni o'zi ham juda katta gap. Masalan, Bobomurod Abdulla, Usmon Haqnazarov. Uni menimcha juda ko'p odamlar tanigan. Yo, albatta, albatta. Ayniqsa mana bu amaldorlar, chinovniklar bilib tanib qolgan. Albatta, albatta. Usmon Haqnazarov, Bobomurod haqiqatan ham u ham boshidan ko'p savdolar o'tkazdi, xabarimiz bor. O'sha hattoki ma'lum muddat hibsda ham saqlandi. Lekin baribir shu yaxshi munosabat bildirilgani ozodlikka chiqib ketganda men xursandman. Keyin yana bir odamni aytmoqchiman. Bu men o'zimni biyosi faoliyatim bilan sal yaqinroq ham o'zimga ham
bir ham qishlog'im desa ham bo'ladi. Akram Malik mana o'zingiz bilasiz. U ham nohaq qamalib ma'lum muddat hibsda saqlandi va biz ijtimoiy tarmoqlarda qo'limizdan kelgancha harakat qildik. Yuqoriga hatto shu prezidentgacha maktublar tashkil qildik. O'ylaymanki, ma'lum ma'noda o'sha urinishlarimiz ham o'zining samarasini berib, Akram Malik ham muddatidan oldin hibsdan ozod qilindi. Mana hozirgi kunda ciddi ilmiy faoliyat bilan shug'ullanmoqda. Hayrotul Abror haqida Hayrotul Abrorni sharhlab 3ta kitob yozdi. 2tasi nashrdan chiqdi. Xudoga shukr, mana odamlar o'qiyapti, keyin kitoblarimizga manzur bo'ldi. Mana shu ilmiy ishlari uchun hattoki mamlakat rahbarining mukofotiga ham sazovor bo'ldi. Akram Malik xudo xolasa ilmiy faoliyatini yana jadal sur'atlarda rivojlantirmoqda shu kunlarda ham. Demak, biz haligi SSSR sotsializmdan chiqib ketyapmiz. Yozuvchilar o'z asarlari bilan. Bu gapingizda jon bor. Albatta, sotsializmdan chiqib ketyapmiz. Keyin men shu sotsialistik realizm degan atamani nima desam ekan sizga? Shartli atama degan bo'lardim-da. Nega deganda, o'sha sovet davrida ham ijod qilgan shunday shoir va yozuvchilarimiz borki, ularning asarlarini faqat sotsialistik realizm metodiga xos asar deb atay olmaymiz-da. Masalan, Shukrul Xormuzayev va Turkum hikoyalari bor. 3mi 4 jilddan iborat hikoyalar to'plami chiqqan Shukr akaning. Yoki Abdulla Arifning 60-yillik yillar she'riyati. Yoki Rauf Parfining o'ziga xos she'riyatini sotsialistik realizmga xos deb ayta olmaymiz. Nazarimda shu Rauf Parfi Lenin haqida she'r yozmagan sanoqli shoirlardan biri hisoblanadi. Yozgan bo'lsa ham, bitta yarimta yozgan bo'lsa ham, o'shanda ham unda hech qanaqa maddohlik yoki quruq nazmbozlik kuzatilmaydi-da. Karim Bahriyevga ham navbat keldi. Biz ko'p oldin Seneka, Platon, Voltaire, Montaigne, Pascal va hokazo va hokazo ilgari tarjimalar qilgan. Mana yaqingi tarjimasi, bu juda muhim tarjima. Bu siyosiy kitoblar, Molxona bilan, Orwellni Molxona bilan 84-yili bu juda e'tiborga loyiq siyosiy saviyani ko'taradigan asarlar. Shu asarlar o'zbek tiliga tarjima qilingani bu juda katta gap. Albatta, biz baribir Xitoylarda bir maqola bor ekanda, bilasiz ekan. Eng baxtsiz odamlar tuzumlar almashinishi davrida yashaydi degan gap bor ekan. Endi buni tagida ham qanaqadir hayoti haqiqat bo'lsa kerak, lekin biz siz bilan biz mana tuzumlar o'zgarayotgan davrda yashayapmiz va biz o'zimizni haddan tashqari baxtsiz deb hisoblay olmaymiz. Nega deganda, o'sha jamiyatdagi ijtimoiy siyosiy o'zgarishlarning guvohi bo'lyapmiz. Xalqning tafakkuridagi o'zgarishlarning guvohi bo'lyapmiz. Bu faqat odamni quvontiradi. O'sha hozir yuqorida jurnalistlarni, taniqli adiblarni tilga oldik. Ular orasida Karim Bahriyevning alohida o'rni bor. Karim Bahriyev o'sha respublikamiz mustaqilligi e'lon qilingan paytda xalq deputati bo'lgan deylik shaxslardan biri hisoblanadi. Va xalqaro miqyosda e'tirof etilgan kuchli jurnalist ham hisoblanadi. Va uning juda ham yaxshi o'tkir qalami bor. Juda yaxshigina shoir hisoblanadi Karim Bahriyev. Uning yana bir menga manzur jihati tarjimonlik faoliyati. Endi odam shu darajada ham mehnatkash bo'lishi mumkin ekanda, u to'xtovsiz ishlaydi, hamisha. Ketma-ket bir necha asarlar tarjima qildi, Orwellni tarjima qildi siz aytganingizdek. Bu o'sha sovet davrida mamlakatimizga kirib kelmagan, nafaqat O'zbekistonga, butun Sovet Ittifoqida ommalashmagan o'sha Orwellning 1984 romanini tarjima qildi, ketidan Molxona romanini tarjima qildi. Albatta, bu asarlar shu sovetlarga xos mafkuraning biqiqligiga qarshi yozilgan asarlar va erkinlik tarannum etiladi. Haqiqatan ham xalqning ongini yuksaltiradigan asarlar hisoblanadi. Shu jihatdan ham bu asarlar biz uchun qimmatli va o'ylaymanki, Karim Bahriyev bundan keyin ham mana shunday go'zal asarlarni tarjima qilib xalqimizga taqdim etadi. Ha, darvoqa yaqinda u Henry Fordni ham tarjima qildi. Bizga hozir tadbirkorlik ham kerak. Xalqning nima respublikamiz iqtisodiyotini nima ko'taradi? Albatta, tadbirkorlar ko'taradi. Tadbirkorlarga keng yo'l bermaslikning imkoniyati yo'q.
faqat iqtisodiyotni yuksaltirish natijasidagina boring ana tafakkurni o'zgartirishimiz mumkin. Birinchi galda haligi avval taom badas kalom degan gap bor, sizda o'qadi gap yo'q. O'shaning uchun xalqning oldin loqan shu qorni to'q bo'lmasa, uni tafakkur, ilm, boshqa narsa uni ongiga kirmaydi, singmaydi. Shu jihatdan o'sha Henry Ford asarini tarjima qilgani Karim Bahriyni buni ham men tabriklayman, bundan ham juda xursandman va bu kitob yirik nusxalarda respublikamiz bo'ylab tarqalsa maqsadga muvofiq bo'lardi. Dunyoda million million asarlar bor. Albatta, albatta. Tarjima qilinmagan. O'zbekistonda shu dunyo asarlarini bir jamlab O'zbekistonda tarjima qilganlarni hisoblasangiz 2% bordir bo'lsa. Meni ham bir armonim bor, bilasizmi? Siz aytganingizdek. Haqiqatdan ham ko'p asarlar tarjima qilindi. Masalan, Gomerni o'sha mashhur ikkita dostonni ham tarjima qildi. Odissey ham, Iliada ham tarjima qilindi. Qodir Mirmuhammedov tarjima qilib ketdi, rahmatli, juda kuchli zabardast tarjimon edi. Endi qarangki, bitta narsa odamga adam qiladi. Cervantes Don Quixote o'zbek tiliga to'liq tarjima bo'lmaganda, bu jahon adabiyotining shoh asari hisoblanadi va Dostoyevskiy aytganki, basharti vafot etsam, u dunyoda parvardigori odamga ro'para bo'ladigan bo'lsam, u mendan hayot haqidagi xulosalaring qanday, qanday fikrga kelding bir umr yashab deb so'rasa, Cervantes Don Quixote'ni shunday parvardigori qo'liga tutqazaman degan. Ko'ryapsizmi? Afsuski, bizda shu asar tarjima qilinmagan. O'tgan asrning o'rtalarida bolalar uchun moslashtirilgan, yarmiga qisqartirilgan qismi tarjima qilingan. To'liq tarjima qilinmagan. Men Don Quixote o'qiganman deb o'zim aldab yurgan ekanman. Keyin anglasam, u 2 jilddan iborat ekan, 2 jild ham yozilgan kitoblarda. Bu xalqimizning tafakkurini ko'taradigan badiiy asarlar mana shularda. Albatta. Mana Xudoga shukr. Dunyo klassikasi. Bu dunyo klassikasi bu. Endi mana jahon adabiyotidagi jurnal tashkil qilindi. Juda katta ish. Shu men istardimki jahon adabiyoti jurnali yaqin kelajakda Cervantes to'liq tarjimasini o'zbek tiliga tashkil qilsa yaxshi bo'lar edi. Ular yaqinda bir juda katta savobli ishni qilishdi. Dostoyevskiyni aka-uka Karamazovlar tarjimasini e'lon qildi jahon adabiyot jurnali. Endi gap shundaki, bu tarjima qilgandan keyin bularni redaktori kerak. Juda tilni yaxshi biladigan, ikkala tilni yaxshi biladigan, uni analiz qiladigan odam kerak. Bu ham kerak, bu ham talab qilinadi, to'g'ri. Busiz ish bo'lmaydi. Albatta, albatta. Albatta. Yaxshi bilib, o'zbek tili, rus tilini yaxshi bilib, shularni tekshirsa, siz aytgandek narsalar bo'lmaydi. Ha. Masalan, Jonathan Swiftni Gulliver asari bormi bizda? O'shani o'zbek tiliga tarjima qilingan Gulliver asari. Lekin o'zim ham topolmayapman. Qayta o'qigim bor, topolmayapman. Yo'q. Shuni nashr qilsa yaxshi bo'lar edi. Bu juda chuqur falsafiy asar. Ha, shunaqa deyshada o'sha odamlar ham, katta odamlar ham, yosh bolalar ham o'qishi mumkin. Albatta. Har bittasiga informatsiya bor. Ha, loaqal ruschasini o'qib chiqishimga to'g'ri keladi shekilli, o'zbekchasini topolmayapman, lekin o'zbek tiliga o'tgan asrda juda ko'p asarlar tarjima qilindi. Lekin siz aytganingizdek shu baribir talabga beradigan, talabga javob beradigan zabarda asarlar tarjima qilinmadi va hamon tarjimonni kutyapti. Tarjimonni yoki yirik mutaxassislarni kutyapti-da, yirik mutaxassislarni. Tilni qadri qachon ko'tariladi? Agar shu tilda juda ko'p asarlar tarjima qilinib, tushunarli bo'lsa. Yo, albatta, Turkiyada menimcha 19-chi asrda bo'lsa kerak. Davlat miqyosida e'tibor berilgan tarjimaga, tarjimalar maxsus, menimcha tarjimonlar maxsus tashkiloti tuzilib, barcha ijtimoiy hayotning barcha sohalari bo'yicha tarjimonlar jalb qilingan, ularga maxsus haq to'langan. Men Nobel mukofotini olgan turkiyalik yozuvchi Orhan Pamuk'ning Istanbul romanini o'qib chiqdim, jahon adabiyoti jurnalida bosilgan ham, o'sha yerda aytiladi. Bu juda katta kutubxonamiz bor edi uyimizda dedi. Endi tasavvur qilyapsizmi? O'tda dedi, mantenni o'qiganman men dedi. Bizda o'zbek tiliga manten tarjima qilinmagan o'sha o'pta asari, tajribalar asari. Lekin turk tiliga 19-chi asrda, 20-chi asr boshlarida tarjima qilingan va Orhan Pamuklar o'shani o'qigan. Natijasida dunyo qarashi kengaygan, boshqa asarlarni ham xotirjam o'qigan Orhan Pamuk. O'sha oilaviy kutubxonasining o'zi juda katta kutubxonasi bor. O'sha kitoblarni o'qib, ilhomlanib,
50 yaşları atrafında Nobel mükafatı aldı. Biz Özbek'den ne geldi, Özbek yazıcıları ne geldi Nobel mükafatı olmayıdı deyip Ayıhan'la sorumuzu, onun için zemin hazırlaşı bilmeyiniz, size etken izleyin. Onun için Özbek şair yazıcıları dünya edebiyatı denen haberdar buluş gerek. Kanaka gayeler var, kanaka akımlar var. Mesela Kafka tercüme kılınken mi? Kafka tercüme kılınken, Kafka tercüme kılınken. Jarayan romanları tercüme, Jarayan romanı tercüme kılınken. Ayrım küçük köylerde özüm han tercüme kıldım yakında. Evreli şükürlerdesinin köpçü, cüle, iki üçte adam Özbeklerle tercüme kılınken. Yani topa doğru yapıyoruz. Mesela dünyada en meşhur filozof özü felsefe, Germanya'nın felsefesi en üstün tura. Albatta, Nemis felsefesi. Nemis felsefesi. Doğru. Onun için de üstün tura degen Nietzsche. Nietzsche'ye adamlar hılma-hıl münasebet bildirişedi de. Ben çünkü hayran kalayım. Yani münasebet bildirgeni öz yerine. Lekin, bilesin mi? Stefan Zweig'in Nietzsche hakkında essesi var. O şeyini okudum. Stefan Zweig o şey essesinde, Nietzsche'nin hatta ki Goethe'den yukarı koyduğunda, Goethe, Johann Schumann, şair, mütefekkir şair. Lekin Stefan Zweig aydı ki, Nietzsche'de dedi, Goethe'den hem güçlülerak tefekkür var dedi. Ve Nietzsche, beni hem hayratlandırılan filosofiler cümlesine girerdi. Yani filosof, felsefe, siz etkenizde adamı, özüge tort edilen kanakadır bir cazibesi vardı. Bana şarkıda hem danışmanlık var. Lekin Avrupa danışmanlığı, Avrupa felsefesi keyingi davrda haddan tashqari rivojlanib ketdi. Ve ana şu yetakchi filosoflar arasında albatta Nietzsche var. Onu Zardusht Nidosi asarını İbrahim Gafurov Nasr'da tercüme kıldı. Ben bir neçe mertte okup çıktım şu Nasr'ı tercümesinden. Şimdi cüde menge manzur buldu, iş anası mı? Şuna hangi manzur buldu ve bir ihtiyar şunu şiirge sola başladım. Özbekçe Nasr'ı tercümeni de. Gelin Rusçasını topup Nietzsche'ni o şey Takska Zaratustra asasını Rusçasını toptum da Rusçası bilen Özbekçe Nasr'ı tercümesini çalıştırıp o şey asasında şiiri tercüme kıp çıktım. Ve onun fikirleri menge cüde yakışık güzel fikirleri var. Belki men anglayıp yetmeyen yana hem teren başka fikirleri hem buluşu mümkün. Peki ayrım fikirleri mesela bir tanesine aitişi mümkün. Müstabitler dedi. Özünü dedi yakışık yine faaliyet yürütüşü için dedi. Davrinin küçülü iş, iradeli iş, küçülü şahslarını dedi. Arabasındaki otunu yanına koşup koyar dedi. Görüyorsunuz mu? Dakşat yaptı bu. Müstabitler dedi, o şey satvala dedi mahşumun da, satvala dedi mahşumun, yürek istila sahiplerinde biz özümüz yakın oturmuşumuzda hem bunun guakı buldu yapsız ki. Ve bu cereyan haliyen devam etti yaptı. Bar yaptı mahşumun da tarihten. Yani Friedrich Nietzsche bütün dünya tam ogen faylasuf. Ha, onun Rumi derecesindeki faylasuf dişer. Bana biz Mevlana Rumi'ni cüde kötü bütün mesela ırkıdan, milletiden, dininden kat'i nazar bütün insaniyet hürmet kılarken filozoflar, filozof şairlerden bırak soplanırdı. Bilemiz ki onun kitabı o şey Farsi'deki Kur'an-ı Kerim'de ezalanırdı, Masnavi toplamı. Ve o şey derecedeki adamlardan biri deyişerdi Nietzsche'ni. Bence Nietzsche'ni ne fakat o şey Zarathustra, belki başka eserlerini ham tercüme kılış gerek. Tercüme kılış gerek albette. Yok ki, bana siz etkeniz deyin, Nemis hakikaten felsefesi. Gegel'in kanık eserleri tercüme kılın Özbek'e. Tercüme kılınmadan yaşlı eserleri. Kant, Immanuel Kant. Şah eseri var mesela o şey, tanketli tanket mi? O şeyin kokuşu geldi, nomlanadı. Tercüme kılış gerek o şey eserleri ya. Ben ayrım filosofları, muhabbet hakkındaki felsefeler, felsefi risalelerini tercüme kıldım. Bu yendi öz yolu gel. Lekin, halkının gözünü açadigan, tefekkürünü yükseltiredigan, Gegel kabı, Kant kabı, ya ki Erich Fromm kabı, ana şunday Sigmund Freud. Sigmund Freud tercüme kılış gerek albette bu mu zaten? Albette, busuz hazır dünya madeniyeti kiralmıyız. Madeniyet ki yaklaşı mı mıydı busuz? Topat var. Psikolojinin otası mesela. Freud mesela. Psikanaliz. Psikanaliz değil.
psixotahlil yoki ruhiy tahlil. Bunda o'zbekchasiga aytadigan bo'lsak, aytaman. Endi Konfutsiy qilinganmi bizda? Masalan, mana biz g'arbni gapirdik. Mana sharq adabiyotini bir ustunlaridan biri Konfutsiy. Yo, Konfutsiy ham qilinmagan menimcha. Konfutsiydan qilingan qisman ulug'-yulug' kam tarjima qilinganda, yaxshi tarjima qilinmagan. Yaxshi bo'lardi o'sha Konfutsiydan ham yirik bir asar tarjima qilinsa, albatta Platonni tarjima qilishdi. Endi u ham, endi Platon ham ruschasi masalan Sabrana Sacheniyning birinchi tomlaridan iboratku. Bizga juda qisqa tarjima qilingan, tarjima qilingan. Qilgan bo'lsa ham originalidan emas, rus tilida, rus tilida. Ha, rus tili orqali tarjima. Keyin ko'pgina tarjimalar siz aytganingizdek talabga javob bermaydi. Odamlar yo qo'lidan kelmaydi degan odam qilgan. Yoki o'sha qo'lidan kelmaydigan odamni tarjimasini ham ustidan tahrir qilib ravonlashtirishni hech kim uning xayoliga kelmaganda. Va bizda yana u paytlari senzura ham bo'lgan. Tarjimani ham o'zgartirib yuborgan, bunday yozma boshqacha qilib yozma. Yo, albatta, bu ham bor, bu ham bor. O'sha haligi gap, o'sha gap gapda o'sha inersiya davom etib kelyapti-da. Hattoki konstitutsiyaga binoan senzura yo'q qilinganidan qat'iy nazar, o'sha qaysidir shu tafakkuri qotib qolgan, dunyo qarashi qotib qolgan odamlar o'zlaricha senzorlik vazifasini ham bajarib kelishyapti-da. Keyin bizni ongimizni rivojlantirish uchun yangi tafakkur paydo bo'lish uchun biz tarixni qayta yozishimiz kerak. Tariximiz yolg'on. Yo, juda ham u darajada yolg'on emas, lekin bir yoqlama yondashuv bor, desangiz fikringizga qo'shilgan bo'lardim. Qaysi ma'noda? Mana bir yoqlama yondashuv eng yaqqol misol, masalan, mana endi biz so'zsiz Amir Temur buyuk siymo, sohibqiron o'z oti o'zi bilan bizning faxrimiz, o'zbek millatining faxri bu, butun turkiy xalqlarining faxri hisoblanadi. Lekin Amir Temur har qancha buyuk bo'lganidan qat'iy nazar yoki uning nabirasimi, uning avlodlaridan biri Muhammad Zahiriddin Muhammad Bobur har qancha buyuk bo'lganidan qat'iy nazar, ular ayrim shaxslarda tariximizda siz aytmoqchi. O'shaning uchun tarixda ayrim shaxslarga haddan tashqari e'tibor qaratib, ayrimlarni nazar pisand qilmaslik biz uchun keyingi paytda odatga aylandi-da. Mana Shayboniy masalan ko'p tilga olinmaydi, Shayboniylar ko'p tilga olinmaydi tariximizda, ularning o'rni ham juda ham katta. O'sha baribir tarixni qayta yozishga to'g'ri kelyapti siz aytganingiz. Albatta, albatta, chunki bu tarix shu o'risini davrida shakllangan. Va o'shani andazasi bo'lsa kerak. Keyin Abdulaziz aka, tarix deganingizga bitta gap aytmoqchiman. Biz Qoraxoniylar davrini ham yaxshi bilmaymiz. O'shani ham yoritib beradigan tarixiy asarlar yo'q. Men Yusuf Xos Hojibov Qutadg'ibulik asarini tarjima qildim, hozirgi tilimizga o'girdim. Va o'shanda ishonch hosil qildimki, qudratli davlat bo'lganda Qoraxoniylar davlati ham o'sha Sharqiy Turkistondan bu yoqqa Kaspiy dengizigacha, hozirgi ham hudud emas bu. Mana shu hududda Qoraxoniylar davlati bir kamida 200 yil, 300 yil hukmronlik qilgan. Va o'sha davrda Qutadg'ibulik asarini yozgan Yusuf Xos Hojib. Qutadg'ibulik asarini men o'zim tarjima qilib shunga ishonch hosil qildimki, bu jahon adabiyotining shoh asarlaridan biri hisoblanadi. Masalan, yunonlar o'sha Gomerning dostonlari bilan qanchalik faxrlansa, biz 1000 yil ilgari yozilgan Qutadg'ibulik bilan o'shandan ziyoda faxrlanishga haqlimizda.